Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Goldman News kanali. Men hozir sizlarga juda ham ajoyib bo'lgan va yo'l so'yish to'laydigan ikkasi abmenik botni ko'rsatmoqchiman. Bu botda biz nima qilamiz? Rubllarimizni rubl sotmoqchi bo'lsangiz, shu bot orqali rubllaringizni sotasiz. Ya'ni rublni plastik uskart plastikga abmen qilasiz. Yoki rubl kerak bo'lsa, shu botga kirib siz uskart plastikingizdan so'm tashlaysiz, bu bot sizga rubl tashlaydi. Bot 100% ishonchli. Men bu yerda hamma rubllarimni pul qilib olganman. Dahshat 100% to'laydi. 5 minut uzoq bilan yarim soatda to'lagan. Lekin menda har 5 minutda pulimni to'laydi. 100% ishonchli. Xo'sh, botning ssilkasi har doimgidek video ostida bor. Aziz do'stlar, mashiniklarda aldanib rublni sotgandan ko'ra mana shu botga kirib abmen qilishingiz yaxshi-da. Kursi sal pastroq, lekin 100% ishonchli. Mashiniklarga insof tilab qolamiz. Xo'sh, botga kirganingizdan so'ng ma'lum birinchi bo'lib ma'lumotlar degan joyga bosasiz. Bu yerda ma'lumotlarni kiritasiz. Uskart degan bo'limni bosib, bu yerda o'zingizning uskart kodingizni yozasiz. Men endi kiritib qo'yganman. Hozir yana bir bor ko'rsataman. Mana bunaqa uskart kodini 86 16 ta raqamdan iborat bo'lgan shunaqa uskart kodini tashlaysiz. Saqlandi, kiritildi uje. Keyin shemer shunaqa lar kerak bo'lsa shuni ham saqlaysiz. Bular bizga admin qilvotgan payt juda ham kerak bo'ladi. Men hozir uskart bilan, ya'ni rubl sotib olmoqchiman. Buning uchun biz uskart kodni saqlanib qilamiz va kiwi nomerini ham yozib qo'yamiz. Plus 996 98 684 20 86 nomerini yozdim va jo'natdim. Sizning kiwi hamyoningiz kiritildi, u saqlanib bo'ldi. Biz endi главный menyuga o'tamiz. Endi almashuv degan so'zini bosamiz. Biz hozir kiwi rublni uskartga obmen qilib ko'rsatamiz. Ko'rsatmaymiz, endi hozircha menda rubl yo'q. Hamma rublimni obmen qilib bo'lganim, ishonch hosil qilib bo'ldim bu botdan. Endi sizlarga ko'rsataman qanaqa abmen qilishini, lekin hozir o'zim abmen qilmayman. Xo'sh, kiwi rublni sotmoqchiman. Kiwi ni bosaman. Mana bitishgacha bo'ldi. Endi tanlaymiz qaysi nimaga abmen qilishni. Uskart bosamiz. Berishni kiritish, mana shuni bosamiz. Xo'sh, berish miqdorini kiwi rublda kiriting. Minimalka summa kiritish 150 rubl. Maksimal summa kiritish 16000 rubl. Bu dahshat, aziz do'stlar. Botda hali 2 milloncha pul bor. Xo'sh. Biz hozir misol uchun 1000 rublni abmen qilmoqchimiz. 1000 yozamiz. 1000 yozdik. Mana hozir 1000 rublimiz olish, mana berish 1000 rubl, olish 118000 so'm. Uskartga 118000 so'm kelib tushadi. Xo'sh, shuni bosganimizdan so'ng to'lov qilish tugmasini bosamiz. Almashuvingiz muvaffaqiyatli bajarilishi uchun quyidagi harakatlarni amalga oshiring. Kiwi kashalaringizga kirasiz va mana bu nomeriga 1000 rublni tashlaysiz, ya'ni o'zingizning qancha abmen qilvotgan summangizni mana shu nomerga tashlaysiz. Tashlab bo'lganingizdan so'ng to'lov qildim tugmasini bosasiz. Sizning almashuvingiz tekshiruvga yuborildi, iltimos xabarini kuting degan xabar keladi. Agar siz aniq pul tashlagan bo'lsangiz, adminga pulingiz boradi va SMS ham boradi. Keyin admin sizga 5 minut qolmasdan aniq pulni tashlaydi. Agar tashlamasa aloqa degan joyi bor. Mana qo'llab quvvatlash xizmati ikkasi o'z Telegramdan
aloqa uchun telefon, mana bu aloqa uchun telefon. Telefon qilib bemalol suhbat qurishingiz mumkin. Biz haqqimizda kanali ham bor qanaqadir xo'sh. Bu yerda kurs zaxira ham bor, kursini ko'rib ko'rishingiz mumkin. Mana Kiwi rubl sotish kursi. Kiwi sota Kiwi rubl 1 rubl sotish 133 so'm. Ya'ni 1000 rubl 133000 bo'ladi. Olish deysa, ya'ni siz Kiwi rublni obmen qilmoqchi payda 118000 so'mda sotib olasiz uni. O'zining qanaqadir endi foyda ko'rish kerak-ku botlardan. Shuning o'zini kursi bor. Xo'sh, menga eng yoqqan tarafi referral. Mana shu referral bo'lmagan menga juda ham yoqadi. Sizning hisobingiz 13155 so'mga teng. 13000 so'm bor hozir menda referral. Xo'sh, do'stlaringizni taklif qiling va sizning tavsiyangiz bo'yicha o'tkaziladigan har bir almashuv daromadidan 10% olasiz. Siz hozir misol uchun shu bot mana bu silkasini kopirovat qilib olib do'stingizga tarqatingiz. O'sha do'stingiz sizning silkangiz orqali shu botga kirib obmen qilsa pulini bot foydadan 10% ni sizga ajratadi. Dahshat bu. Menda hozir 13000 so'm bor. Endi referallarim. Menda hozir 33 ta referral bor ekan. Endi referral tugmasini bosamiz. Mana pul yechish bosamiz. Karta Uzcard raqami pul o'tkazmasi uchun yoki telefon raqam Paynet uchun kiriting. Paynet faqat O'zbekistonning operatorlari raqamlari uchun. Biz hozir Uzcarddan pulni olamiz. Hozir Uzcard mana. Copytex. Xo'sh, Uzcardni tanlaymiz. Mana Uzcardni tashlaymiz hozir. Uzcardda tashladik. Qanday miqdorda pulingizni yechishni xohlaysiz? 50% yoki 100%? 100% yechamiz 13000 so'm. Sizning so'rovingiz qabul qilinadi. So'rovingizni bajarilgandan so'ng sizga xabar yuboriladi. Aziz Kiviga pul to'lamadik-ku. Biz hozir to'ladik deb endi xabar yuborgandik. Endi admin bizga yozyapti. Hozir biz bunga uzr so'raymiz, endi javob yozishimiz kerak. Mana endi akaxonimizdan ham uzr so'radik. Ozgina endi xijolat bo'lib qoldik endi. Xo'sh, bu yana botga kiramiz. Sizning so'rovingiz muvaffaqiyatli bajarildi. Hozir men videoni stop qilib telefonimdan ko'raman, qani pul tushdimi yo'qmi. Xo'sh. Pul hozirgina kelib tushdi, Kiwi deyman. Uzcard Plus kimga sizning almashuvingiz to'lov amalga oshirilmagan sana hojat holat to'lamagan. Hozirgi biz to'ladik degan 1000 rublni to'ladik degan so'rovni endi to'lamagan, to'lanmagan deyapti. Rosa to'lamagandik, sizlarga prosa ko'rsatdim. Endi hozir qancha referraldan biz pul ishlagandik? Hozir 13000 qanchadir ishlagandikda, hozir men skrinshotini kanalimga tashlayman. Gold Money Us kanalimga tashlayman. Telegramdagi kanalimga hozir sizlarga isboti bilan ko'rsataman. Mana telefonimdan hozir screenshotini Goldman News Telegramdagi kanalimga tashladim. Mana summa 13155 so'm. Xuddi shunaqa summa edi hozirgi botda ham shunaqa summani chiqargandik va bot 100% referral pulini to'ladi. Bot dahshat aziz do'stlar, bemalol kirib referraldan ishlashingiz mumkin.
yoki bemalol 100 foiz obmen qilishingiz mumkin pullaringizni. Bu dahshat, yo'qsa ustilaydi. Ko'rib turganingizdek, 5 minutda qoldirmasdan ju referral pulini tashladi. Dahshat, rahmat. Biz bilan birga bo'lganingiz uchun, xatolar uchun uzr. Hamma joyda xato bor endi. Uzr xatolar uchun birorta video haqida kamchilik yoki savollaringiz tug'ilgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring va video yoqgan bo'lsa albatta like bosing. Yoqmagan bo'lsa dislike bosavering. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang aziz do'stlar. Bundan ham zo'r videolar hammasi oldinda. Xayr aziz do'stlar. Sizlar bilan Goldman News kanali botning ssilkasi videosida bor. Bot yuz foiz ishonchli.